lozimiga ajratib olamiz. Lozimimizni bo'yi 1 metr. Chapga kirish hisoblari bilan 1.10 ajratib olamiz. Bu materialimiz yercha tekis ketadi. O'shaning uchun qo'rqmasdan yirtib olaveramiz. Buni lozimini alohida olib qo'yamiz. Bu tarafidan o'rtasi banan olingani uchun birinchi banan qismini bichib olamiz. Etagini. Hop, 25 cm o'lchab chizib olgan joyimizgacha tepasidan o'lchab olamiz. Hop, 31 cm ekan. Qolgan joylarga ham shunaqa aylana qilib 31 cm dan chizib chiqamiz. Shunda banan qismi chiroyli chiqadi. Bu yerda o'lchab olamiz. 25 cm to'liq chiqdi. O'lchab olgan joyimizdan 25 cm qilib o'lchab olgan edik. Shu chizib olgan joyimizdan pastga qarab ko'ylagimizni etak qismini bo'y uzunligini o'lchab olamiz. Bizda 50 cm edi. Chok haqilariga buklanish hisoblari bilan 55 cm o'lchab olamiz. 55 cm o'lchab olib, matoni tepasiga tortaman. Yana shu burchak joyiga qo'yib olib, chizib olgan joyimgacha o'lchayman. 87 cm ekan bizda. 87 cm ga chizib chiqaman aylantirib. Bu uchi qimirlatmasdan bu uchini faqat bu joyini chizdiramiz. Endi etak kengligini o'lchab olaman. Etak kengligini 55 cm qilsam yetadi. Endi ko'ylagimizni oldi asosiy qismini bichib olamiz. Buning uchun 40 cm qilib buklab oldim. O'tkazish hisobi borligi uchun. Keyin bu yerda qiyshiq joyi bor ekan. Tekizlab bu yerdan chizib olamiz. Tekis qilib chizib olish shart. Keyin yelkadan bu yergacha uzunligini o'lchab olamiz. Bizda 34 cm, 2 cm chok haqiga qo'shib 36 cm chizib olamiz. Endi o'tkazish hisobiga bunaqasiga 12 cm kirib olamiz. Bu yerdan ham 12 cm kirib o'lchab olib tekis qilib chizib olamiz bu yerga. Keyin bu 12 cm chiqarib olganimizni hisoblamasdan bu chiziqdan u yog'iga bichamiz oldi qismimizni. Birinchi bo'lib yelka kengligini kiramiz. Yelka kengligi bizda 36. 36 ni 2 ga bo'lib olamiz. 18 1 cm chokka kirish hisobi bilan 19 cm qilib olamiz. Keyin oldi o'yindiga kirib olamiz. O'tkazma bo'lganning hisobiga 8 cm ozgina kichikroq kiramiz, bo'lmasam oldi katta ochilib ketib qoladi.
Keyin yelka bu qismidan oldiga 3 sm tushib olamiz. Mana ikkita chizib olamiz. Qiyoqon shaklida qilib. Keyin yelkadan ko'krakgacha uzunlikni o'lchab olamiz. Yelkadan ko'krakgacha uzunligimiz bizda 24 1 sm, yelkadan chakka kirish hisobiga 25 sm tushib olamiz. Ko'krak aylanamiz 96 sm bizda. 96 ni 4 ga bo'lib olamiz. 48 24 sm bo'ladi. 24 1 sm chakka qo'shib 25 sm qilib olamiz. Qo'ltiq o'yindiga bu yerdan 16 sm tushib olamiz. Keyin qo'ltiq o'yindini ko'krak aylanani 4 ga bo'lib chiqarib olamiz. 25 sm dan 2 sm ayirib, o'zi 23 sm olinadi. Oldi kenglik kirib olamiz. Bizda oldi kengligimiz 28, 14, 1 sm qo'shib 15, 16 qilib kirib olamiz. Tekizlab chizib olamiz. Qo'ltiq o'yindi. Endi bu o'tkazish qismidan bu metrimizni qo'yib, bu o'tkazish hisobiga qo'yib olamiz. 8 qilib chizib olamiz. Chizib olib, keyin bu yerdan oldi o'yinda o'lchab olamiz. Oldi o'yindini 14 sm qildim. 14 sm qilib, shu yergacha chizib turib, tekizlab bu yog'iga birlashtirib olamiz narigi chizig'imiz bilan. Shunda oldi katta ochilib ketmaydi. Shu chizig'ni ustidan endi belaylarni chizib qo'y. Bu yerdan bel aylanasini o'lchab olaman. Bel aylanasi 86 sm ekan. 43 21,5 sm bo'ladi. 21,5 bo'lsa 23 sm qilib olaman bel aylanasini. Chak kirish hisoblari bilan. Bu yerga tekizlab birlashtirib olaman. Mana buni yoyganimizda shunaqa shaklda bo'ladi. Birozgina bir xilma qilgan ekan. Bunaqa o'tkaziladi. Bu yerlariga mag'izlar qo'ysak chiroyli bo'ladi. Endi orqa qismimizni bichib olamiz. Mana bu yerda bu material tagida kesilgan joyi bor ekan. Shuning uchun shu yerdan tekis qilib chiziq chizib olamiz. Orqa qismiga ham 34 sm, 36 sm bo'lganida uzunligi, orqa qismiga 2 sm kam qilib 34 sm qilib olamiz. Chunki oldi ko'krak ko'tarish hisobiga, oldi kalta bo'lib qolmasligi uchun. Yelka kengligimizni o'lchab olamiz. 19 qilib.
8 santimetr oldi o'yindiga kirib olamiz. Keyin orqa qismiga, oldi qismiga bu yerdan 3 santimetr tushgandek, orqa qismiga 2 santimetr tushib olamiz. Oldi o'yindiga bu chiziqdan 2 santimetr, orqa o'yindiga 2 santimetr pastga tushib chizib olamiz. Bu yerdan dumaloq shaklda shu chizgan chizig'imiz ustiga chizib olib kelib qo'yamiz chiziqni. Yelkadan ko'krakgacha 24 santimetr, 1 santimetr chak bilan 25 santimetr qilamiz. Chizib olamiz. Ko'krak aylanamizni ham 25 santimetr qilib chizib olamiz. Bu yerdan 16 santimetr tushib olamiz. Qo'ltiq o'yindiga 23 santimetr chizib olamiz. Orqa o'yindiga bu yerdan kirilmaydi. Shu chiziqqa dumaloq shaklda chizib kelib qo'yamiz. Bu chiziqdan ozgina orqa qismiga 1 santimetr ichkariga kirdim. Orqa to'planib qolmasligini hisobiga. Endi ikkita yeng bichib olamiz. Materialimizni 8 ta tayyor qilib oldik. Bu joyda ozgina qiyshiq joyi bor ekan, shu 8 ta chizib olamiz. Yengimizni bo'yi uzunligi 62 santimetr ekan. 10 santimetr pastida varag'i bor rezinka bo'lgani hisobiga 52 santimetr qilib olamiz. 2 santimetr chapga qo'shib olamiz. 54 bo'ladi. 54 qilib chizib olamiz. Bizda qo'ltiq aylanani chiqarib olamiz. Qo'ltiq aylanamiz 25 santimetr bo'ldi. 2 santimetr yenga chok haqqiga qo'shib 27 santimetr qilib olamiz. Chizib olamiz. Chizib olgan joyimizdan 27 ni 2 ga bo'lib 13,5 santimetr qilib chizib olamiz. Keyin bu yerga tekis chiziq tortib olamiz. O'rtasidan bo'lib 13,5 santimetr qilib belgilab olamiz. 13,5 santimetr yarmini ham chizib olamiz. 7 chizib olamiz. Bu yerdan shunaqa. bir santimetr tepaga chiqib 13,5 santimetrda o'rtasidan bo'lib 7 santimetr qilib chizib oldik. 1 santimetr tepaga chizib olamiz. Tepaga chiqamiz. Bu oldi tarafida, bu ochiq tarafida, bu tarafda ham 2 ga bo'lib xuddi o'sha 7 santimetr qilib chizib oldik. Shu chizib olgan joyimizdan 1 santimetr pastga tushib olamiz. Pastga tushib chizib olamiz. Endi bu chiziqlarni birlashtiramiz. 1 santimetr tepaga chiqib, keyin o'rtani belgilagan joyimizdan pastga tushamiz. Keyin bog'dan 1 santimetr belgilagan joyimizga shu bilan qo'ltiq o'yindiga birlashtiramiz. Shunda yeng tekis bo'lib chiroyli turadi. Mana qalinroq qilib bostirib qo'ydim. Yengilligimizni o'lchab olganmiz. Endi bilak aylanasini rezinka bo'lgani uchun kengroq olamiz. Ishib turishini hisobiga 17 santimetr qilib olamiz. Bu yerda tekis chizib
Bu qo'ltiq o'yinda tugagan joyi bilan bu yerda birlashtirib chizib olamiz. Yengimiz tayyor. Endi shu chiziqlarni ustidan qirqib olamiz. Endi o'rta qismini belgilab qo'yamiz. Xuddi shu yengdan yana bitta olib olamiz. Buni pastiga qo'yib tekizlab qirqib olamiz. Cho'ziladigan material bo'lsa, alohida bichib olasizlar. Bu bizning materialimiz cho'zilmaydiganligini hisobiga qo'yib olsak, tekis chiqadi. Endi orqa qismimizni bichib olamiz. Mana bu yerda bu material tagida kesilgan joyi bor ekan. Shuning uchun shu yerdan tekis qilib chiziq chizib olamiz. Orqa qismiga ham 34 cm, 36 cm bo'lganida uzunligi, orqa qismiga 2 cm kam qilib 34 cm qilib olamiz. Chunki oldi ko'krak ko'tarish hisobiga, oldi kalta bo'lib qolmasligi uchun. Yelka kengligimizni o'lchab olamiz. 19 qilib 8 cm oldi o'yindiga kirib olamiz. Keyin orqa qismiga, oldi qismiga bu yerdan 3 cm tushgandik, orqa qismiga 2 cm tushib olamiz. Oldi o'yindiga bu chiziqdan 2 cm, orqa o'yindiga 2 cm pastga tushib chizib olamiz. Bu yerdan dumaloq shaklda shu chizgan chizig'imiz ustiga olib kelib qo'yamiz chiziqni. Yelkadan ko'krakgacha 24 cm, 1 cm chak bilan 25 cm qilamiz. Chizib olamiz. Ko'krak aylanamizni ham 25 cm qilib chizib olamiz. Bu yerdan 16 cm tushib olamiz. Qo'ltiq o'yindiga 23 cm chizib olamiz. Orqa o'yindiga bu yerdan kirilmaydi. Shu chiziqqa dumaloq shaklda chizib kelib qo'yamiz. Bu chiziqdan ozgina orqa qismiga 1 cm ichkariga kirdim. Orqa to'planib qolmasligini hisobiga. Endi beranamizni o'lchab 4 ga bo'lib olamiz. Beranamiz 96 cm edi. 45 ga 48 cm, 48 ga 2 ga bo'lsak 24 cm bo'ladi. 1 cm chakka qo'shib 25 cm qilib chizib olamiz.
Bu yerdan ham tekizlab chiziqdan boramiz. Keyin bel aylana bilan ko'krak aylana chizig'ini birlashtirib qo'yamiz. Shu bilan orqamizni tichib bo'ldik. Mana tayyor chizilgan holati. Endi buni qirqib olamiz. Mana endi buni tikilishini bu orqa nimasi asosiy qismi. Bunisi oldi asosiy qismi o'tkazma. Oldi qismi orqadan 2 sm uzunroq bo'ladi. O'tkazma choki borligini hisobiga, keyin ko'krak ko'tarish hisobi bilan to'g'ri bo'lib ketadi. Buni qo'yib olib, ulab tikib olib turib, keyin pastiga bu birinchi bichib olgan banan etaklarimizni ulab olamiz. Ularni chokda ulansa chiroyli turadi. Keyin bu yeng qismlarini bu yerlarga qo'yamiz. Tikilgan holatini keyingi videolarda ko'rsataman, xudo xolasa.